Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Ushbu video roligimizda o'tib borayotgan 2023-yilda muqaddas umra safarida bo'lib qaytgan o'zbek mashhurlari bilan tanishamiz. Tele boshlovchi Anvar Azimov. Jurnalist Muhabbat Hamroyeva. Tele boshlovchi San'atxon Ermatova. Xonanda Mavluda Asalxo'jayeva. Aktrisa Jamila G'ofurova. Tele boshlovchi va aktyor Rustambek Nasriddinov. Aktrisa va dizayner Shahzoda Muhammedova. Jurnalist Akmal Mirzo. Aktrisa Saida Rametova. Xonanda Doston Ubaydullayev. Aktrisa Rano Zokirova. Aktyor Ubaydulla Omon. Xonanda Umar Shamsiyev. Tele boshlovchi Bahromjon Erkaboyev. Taniqli aktyor Aleksandr Bekjonov va aktrisa Mehri Bekjonova hamda qizlari dublyaj aktrisasi Dildora Bekjonova. Aktyor Ulug'bek Qodirov. Xonanda Shahzoda. Aktyor Bahodir Nishonov. Xonanda Zohirshoh Jo'rayev. Qahqaha jamoasi a'zosi Sohib Hasanov. Prodyuser hamda rejissor Abror Baxtiyorovich. Taniqli o'zbek sportchilaridan biri Nursulton Ro'ziboyev. Aktrisa Sug'diyona Azimova. Xonanda Sarvara Odilxo'jayeva.